Sizlar yaxshimisizlar? Tanilmaymi? Yo'q. Siz tanidingiz? Ha. Nima подписка bo'lganmisiz? Agar подписка bo'lgan bo'lsangiz, подарка larimiz bor. Подарка larimiz orasida dollarlar ham bo'ladi. Yo'q. Boshqa akkaunt. Boshqa akkauntda bo'lsam, это счет bo'ladi. Farqi, boshqa akkauntingizdan ham kirib ko'ring, agar bo'lgan bo'lsangiz. Qarang, manimcha, man obuna bo'lgansiz. Uy, ko'rdingizmi? Yo'q, Tabriklayman. Tegmaganman. Dashta bo'lmaganman. Sizga. Voy. Mana. Ya'ni narigi profilingizda bitta odam подписка bo'lgan ekan, bunda ko'pgina ekan. Chunki bu Tabriklayman. Do'ramni akkaunti. Man Ha. internetim ishlamayapti. Ikkinchi Man yoqaymi? shunaqa. Sizlar uylaring qayerda? Man massivli. Massiv, bu massivda ham juda ham ko'p obunachilarimiz. Да, ko'p ko'rganman sizni. Ha. Nima magazinga kirmaysiz? Magazinda bilasizmi, baggy shimlar bor, oversize futbolkalar bor, sizlar bor, полный hali olibda narsalar bor. Iya. Iya. Obuna bo'lib qo'ying. Yana yo'limdan chiqasiz-u, beraman подарка. Mana shunaqa подарка lar ichida dollarlar chiqadi, bilasizlar? Kuzatib turinglar. Xo'p, mayli, sog' bo'linglar. Xo'p. O'rtoqlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin.